Узбекистан Республикасы Милли Гвардиясы Ханда Зор ТВ телеканалы тақдим етады. Assalomu alaykum aziz muxlislar, sog' omonmisiz? Efirda farzandim, jigarbandim ko'rsatuvi. Azizlar, bugun biz Toshkentning Uchtepa tumani hududida joylashgan oilaviy bolalar turar joy majmuasiga tashrif buyurdik. Ixtiyorjon Rahmatullayevlar oilasiga tashrif buyurdik. Bu oila bizga juda ham yaqin, juda qadrdon. Chunki salkam 2 yil avval ular bilan suhbatlashgan edik. Bu oilada mehmon bo'lgan edik. Bugun mana qayta keldik. Bolajonlar bilan yangi yil arafasida ularning orzu o'ylari bilan tanishamiz. Suhbatlashamiz. Marhamat, tomosha qiling. Mana Nargizaxon oila boshlig'i Ixtiyorjonning umr yo'ldoshlari Nargizaxon bilan muloqot uyushtirmoqchimiz. Yangi yilda nafasi sezilib qoldi, to'g'rimi? Shunday. Mana yangi yil kirib kelishiga ham sanoqli kunlar qoldi. Biz yangi yilga kirib kelish uchun biz tayyorgarlikni boshladik. Yangi yil shukuhi mana ko'rib turganingizda bizda boshlandi. Necha nafar qizaloqlar edi? 7 7 nafar farzandimiz bor. Tanimay, ayrimlarini taniy olmayapman. Juda ulg'ayishibdi, har tomonlaya qarang. Ha, shunaqa birinchi o'sha oldin 2 yil oldin ko'rdim deganingizda ham, endi bilmayman, unaqa, lekin hozir kim ko'rsa ham bozorlarga olib chiqaman-da, birga chiqamiz. Chunki o'zlariga narsa tanlab olish uchun o'zlari olib chiqishi kerak-ku. Oyi, oyi deyishadi, o'shanda hammasi o'zingizni ballaringizmi dedi, ha, dema, oyisiga o'xshabdi, dadasiga o'xshabdi deyishadi. Farqlasha olmaydi-da, ular ishonadi, ishonadi. Oyisiga o'xshabdi, ko'proq dadasiga o'xshabdi deyishadi, ko'proq dadasiga o'xshatishadi hamma qizlarimni. Bir-biriga o'xshab ketarkan, o'zi oilada, muhitda birga o'sgandan keyin o'zi yuz chehralari ham bir-biriga moslashib, tarbiyasi ham shunaqa bo'lar ekan. Men shu narsani bizda oilada ko'rib, nima qildim? O'zim bildim o'sha narsani. Masalan, men qattiq turamiz, endi men 7 nafar farzandingiz bo'lgandan keyin gapirasiz-da, mana gapirasiz, qattiq gapirasiz. Yo'q, hech qaysisi o'ziga olishmaydi, yo bo'lmasa mana bunaqa yomon ham qarash qilmaydi-da. Xo'p bo'ladi, oyijon dedi. O'sha yaxshi. Ham o'zlari bizda oilaga moslashib bo'lganda, muhit ham tozami bilmayman, lekin xarakterlari ham yaxshi, tarbiyasi ham yaxshi. Avvalgi safar men kuzatdim avval. Safar, bularga baqirmas ekansiz, ba'zi onalar baqiradi-da. Yo, gapiraman. Aytdim-ku, hozir ham o'tib aytib o'tdim. Balar qilmas ekansiz. Yo, endi ularnichi qo'rqitib siz hech narsaga erisha olmaysiz-da. Qo'rqitib hech narsaga erisha olmaysiz. Masalan, kim xato qilmaydi? O'zim ham xato qilaman. O'zim ham kerak bo'lsa, kimdandir nima jahlingiz chiqsa kimdandir olasiz-ku. Bularda ham aybi o'shaning uchun qo'lim ham yugurmagan, unday baqirib, oldiga baqirib tutkilamagan, mana nima qilmaganman. U xatoni qiladigan bo'lsa, kerak bo'lsa o'zim ham qilaman bu xatoni. Qo'rqmasdan shu 7-tasiga odam qilyapsiz. Afsuslangan paytingiz bo'ldimi? Yo'q, chunki bu hammaga ham emasdi. Masalan, hammaga emas, bu Alloh bergan ne'matku. Hech qachon, lekin hech qachon afsus qilmaganman. O'zlariga ham aytmaganman.
افسوس دامن نبرد من خورسم من دیمن من بختلی من دیمن من سلی یوز لرم سلی دیمن وشان چون شیار قلوالش که اوله من اوزم هم شیار قواگم من منشه قزلرم یخشی یورسه تازه یورسه یخشی گپ ایشسم بو من قزلرم من یوز لرم من دولتم من تلالرم بوله من فرزندلرم هیچ قچان اجرت مگم من اسمم انگلینه 14 yoshdaman 8 sinfda o'qiyman 2017 maktabda men yashayotgan fanlarim ingliz tili va jismoniy tarbiya men yashayotgan hobbim rasm chizish lekinda va men sportga boryapman men taekwondo sportini yaxshi ko'raman men taekwondoga sportga shug'ullanaman 3 oy shug'ullanayotganimga bo'ldi Mən təbiətini çizdim. Mən hazır təbiətini çizdim. Dağ, suf, güllə, quyaş. Çünki mən ilə hər xil. Biz səkstə apəsin gəlməz. Bir-birimizin hürmət qiləməz, pədəşki qiləməz. Ayı canını ismən Nərgizə. Ulə qanday ovqat qilishni o'rgatadilar oshxonani qanday tutishni o'rgatadilar ham ovqat qilishni o'rgatadilar ko'p bizaniga osh non palov boshqa choyik bo'sh yashagan ovqatim uydagilar esa mushchoyik yashaganman Mən kətdə bəsəm, bir də yiyiciskiyə qoymaqçı mən. Başlanan sınıfını uqtufçı bəməqçı mən. Bələ ləgi dəz bəməqçı mən. Mən dələyəm, fəqət ayəm kəsəl bəməsində, dədəm kəsəl bəməsində, pəsin giləm, yaxı bəsində, tezə uqşı qoysın. Həmə gə sağlı dələyəm mən. Меня зовут Регина, мне 11 лет, я учусь в 5 классе, и я люблю спорт, а так как я люблю еще рисовать. Я люблю спортом заниматься тэквондо. Я занимаюсь где-то, не знаю, где-то уже год или только да. Классно там, все учат. Там ногами упинаем и все. В школе мне нравится рисование. Я люблю разные вещи, гора рисовать там. Слушать, какие-то картинки, что-то там, травы, цветочки, дом. Такие вещи люблю рисовать. Я нашла свою маму. Она такая хорошая, добрая, красивая. У меня есть мама, папа. Я нашла свою всю семью. Моя мама любимая, красивая. Она меня очень так сильно любит. И я ее сильно люблю. Это моя жизнь. У меня сестры есть, Ангел Напа. А потом Фарангизапа, Айзапа, там Сарнозапа, Солихапа. Я рада, что я увидела эту семью. Моего папу зовут Ихтёр Джона Дададжона, а маму Наргизапа Джона. Мы сегодня наряжаем ёлку до Нового года. Уже мало осталось. Мы вешали игрушки на ёлку, светильники вешали. Моё любимое блюдо – это плов. Нам плов готовит сестра, а Фарангизапа. Она очень вкусно готовит, и мне нравится. Что-то сладкое, шоколадки такие все еще люблю. Я жду от Нового года подарки разные. Снег жду, я больше всего снег жду. Я хочу, чтобы нам пришли Дед Мороз и Снегурочка. Чтобы они нам дали много-много игрушек, либо подарок. Orzular qanday?
orzulari. Agar oldingi ko'rsatuvlarda ham ko'rgansiz, ikkita qizimiz Yulduz, Roza qizimiz bor edi. Hozirgi kunda ular Toshkent Davlat Kamoliddin Behzodda dizaynerlikda birinchi kurs talabasi, ikkinchisi avtodorojniyni huquq bo'yicha o'qiydi. Ular chunki o'zimni qizim Aziza 4-chi kurs, xudo xohlasa bitiruvchi kurs, yana magistraturani o'qiyman dedi. Qo'lidan kitob tushmaydi dedi. To'g'risi, masalan, maqtanish emas. Qo'ldan kitob tushmaydi, to'rtta til biladi. O'shanga qarabmi, bular ham nima qilishmaydi, xarxasha qilishmaydi, o'qimayman deyishmaydi. Yaxshi. Qiynalmayman. Mana Aziza 4-chi kurs bo'ladigan bo'lsa, Yulduz, Roza qizimiz hozir avtodorojniyning huquq bo'yicha nimasiga, yo'nalishiga Yulduz qizimiz 1-chi kurs 100 balldan oshirib grantdan o'qishga kirdi. Rozamiz ham Kamoliddin Behzodga rassom dizaynerlikka o'qishga 1-chi kurs talabasi bo'ldi, grantdan o'qib yuribdi. Mana o'sha aytamanki, qo'ldan kitob tushmaydi. Roza ham, Yulduz ham hozirgi kunda o'qish joylaridan ham yomon gap eshitmayman. O'zlarini tarbiyalari bilan, yaxshi xulqi bilan, o'qishi bilan o'qib yuribdi hozir. Allohga shukr, yaxshi. Boshqalari? Soliha qizimiz bor, hozir ingliz tilidan, huquqdan tayyorlanyapti. Nasib bo'lsa yuridiskiga o'qishga kirmoqchi. Xudo xohlasa, xudo xohlasa tayyorgarlik ketyapti, tayyorlanishni o'zi boshlagan. Mani ismim Yekaterina. Men 11-chi sinfda o'qiyman. Bu yil bitiraman. Men huquqshunoslikka kirmoqchiman. Xudo xolisa. Xudo xolisa o'qishni bitirsam advokat bo'laman. Odamlarni huquqini himoya qilmoqchiman. Men maktabda ingliz tilini yaxshi ko'raman. Mening hobbim musiqa eshitish. Milliy estradani eshitishni yaxshi ko'raman. Bu oila menga juda ham yoqadi. Men bu oilani yaxshi ko'raman. Biz yana to'yligi boramiz Qashqadaryoga. Tog'amlarnikiga, amakilarimnikiga borganmiz. Juda ham chiroyli, zo'r edi. Bu qarindoshlarimiz o'zim oilamga aylandi. Men ularni juda ham yaxshi ko'raman. Bu oiladan hamma yaxshi ko'raman. Chunki ular menga mehr berishdi. Oyim berdilar. Opalarim, singillarim berdi. Mani 8-ta opa singillarim bor. Ko'pchilik yaxshi yashash. Men ularni juda ham yaxshi ko'raman. Ular juda ham yaxshilar, mehribon juda ham. Ular bizga hamma narsa olib berishadi. Biz xolaga narsamiz. Asobini oyim so'raydilar, qizlar nima kerak, biz aytamiz, olib beradilar shu narsalarni. Oyam bizaga ovqatlarni o'rgatadilar, har xil ovqatlarni. Farangiz osh qiladi, men to'g'risi bilmayman osh qilishi. Oyimlar ovqatlar o'rgatadilar har xil. Mashhurdani, besh barmoq, borsh, xonim, manti, chuchvarani o'rgatadilar. Yana har xil ovqatlar, somsalar. Qozon kaboblar o'rgatadilar, salat ham o'rgatadilar har xil. Olivye, pishiriqlar ham o'rgatadilar. Rogalik, buchkalarni hamma pishiriqlar ham farangiz qiladi. Men osh yaxshi ko'raman. Keyin xonim mantilar. Hamma ovqatlarni yaxshi ko'raman. Bugun biz archani bezatdik, o'yinchoqlarni osdik, fonariklarni osdik. Oyim bilan, hamma singillarim bilan dasturxon yozdik. Farangiz ovqatlarni qotdi. Biz yordam beramiz. Yaqinda yangi yil keladi. Oz qoldi. Shunga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Mani tilagim yangi yilga hammamiz birga nishonlashimiz. Oilaviy oyimga tilagim dadam bilan hech qachon kasal bo'lishmasin. O'zlarini ehtiyot qilishsin. Har doim yonida bo'lishsin. Har doim baxtli bo'lishsin. Opa singillarim ham har doim yonida bo'lishsin.
keyin Sarvinoz qizimiz yana bilasizmi biz Qashqadaryoga to'yga bordik-da. Qashqadaryoga to'yga borganimizda o'zimni akamlar to'y qilishdi. Keyin endi bilmayman, menga balkim bilinmagandir bu narsa, lekin oilada, o'sha mahallada hamma havas bilan qarshar ekan-da, shu qizlari kelibdi desa, birinchi so'z navbati berishdi. Mani qizlarimga so'z navbati berishdi. Keyin bu narsani biz kutmaganmiz-da, qizlarimiz so'z beradi yo nima kutmagan. O'shandan keyin hayajonlanib qoldi. Ha, hammamiz bordik. Keyin qizlarimiz hayajonlanib qolishdi-da, keyin ular ona haqida qo'shiq aytib berdi. Keyin so'z navbati berilganda, o'shanda kelin kuyov pastga tushib, onasini gul bilan tabrikladi. Shunda hamma mahalla, qarindosh, hamma yig'lab eshitdi o'shani qo'shig'ini-da, ona haqida qo'shiq aytdi. Hammani o'ziga qaratdi, hamma o'shanda yaxshi fikr bildirdi, yaxshi ko'rib qolishdi. Hozirgi kunda ham shu qarindoshlarim, o'zimni nimalarim, otlarini hammasini bilib olishgan. Sarvinoz deb so'rashadi, Soliha qanaqa deb so'rashadi, o'zi yaqin olib bo'lgan. Ismim Aziza, 19 yoshdaman. Kimyo xalqaro universitetining 4-chi kurs talabasiman. Koreys tilida tarjimon bo'lib chiqaman, xudo xohlasa. 2 yil oldin oilamiz kattalashdi. 7 ta singlim bor. Juda ham aqlimiz singillarim bilan, juda ham aqlli qizlar, hammasining o'zining talanti bor. Soliha singlim qo'shiq aytishga qiziqadi. Xudo xohlasa bu yil 11 sinf universitetga kirishga tayyorlanyapti. Angelina taekwondoga boradi. Sport bo'yicha ketyapti va rasmlar chizadi. Regina hamma narsada. O'qishdan, sportdan, musiqadan, prem hamma narsaga qiziqadi. Energiyasi ko'p qiz. Umuman charchamaydi. Sarvinoz singlim qo'shiq aytishga qiziqadi. Qo'shiq aytish to'garagiga boradi va eng yaxshi ko'radigan singlim. Bu hammasini yaxshi ko'raman. Menga mehrim boshqacha tushgan singlim Bagdana. Yaxshi ko'raman singlimni. Uning ham talanti juda ham ko'p. Shaxmat o'ynaydi. Ko'p musobaqalarda birinchi o'rinni olgan. Masalan, yaqinda o'zim mustaqil kubik rubikni tez yig'ishni o'rgandi. Birinchi 1 daqiqa, keyin 30 soniyada polni o'zi kubik rubikni mustaqil o'rgandi. Hozir u maktabda bo'lgani uchun bugungi syomkamizda qatnasha olmadi. Meni ham o'rtog'im, ham singlim, ham opam yoshimiz teng ular bilan juda ham yaxshi ko'raman ularni. Meni ham o'rtog'im, ham singlim bo'lgan. 2 ta singlim bor. Ismi Roza bilan Yulduz. Ularni umuman boshqacha yaxshi ko'raman. Ular o'qishga kirishdi, universitetga o'z bilimi bilan davlat granti asosida. Ular hozir o'qishda, universitetda sessiyalarni topshirishyapti. Ularni ham o'rtog'im, ham singlim ayrila olmayman ulardan, ham sirdoshim. Maqsadlar ulug' bo'ldi. Yana qandaydir kasb hunar egasi bo'lmoqchi. Ha, o'sha Sarvinoz qizimiz shunday chiroyli qo'shiq aytadi. O'sha aytdim-ku, o'sha to'yda ham onalar yig'ladi. Hamma yig'lab eshitdi. Shunday chiroyli aytdi. Kelinki u rejalashtiriladi-ku. Mana onalarga gul berish nimasi rejalashtiriladi. U shunday qo'shiq aytdi-ku, o'sha kelinki yo tushib, yoqdan onalar kelib qo'shiq aytyapti, Sarvinoz qo'shiq aytyapti. Ular o'sha gul berish nimasini o'tkazishdi. Shunday chiroyli bo'ldi, hamma yig'ladi. Sarvinozda qo'shiq aytish qobiliyati yaxshi. Shu qiynalgan paytingizda ozgina bo'lsa ham afsuslanmaganmisiz? Mana shu qilgan mehribonligingizda. Yo'q, bizada chunki to'g'risini aytsam, unaqa narsa bo'ladi. Qanaqa, masalan, Regina Shohroqda, Regina Shohroq, masalan, men uyda nima qilmayman, ko'chaga chiqsa, Nargiz opa Regina shunaqa qilibdi, endi bo'ladi-ku baribir bilan. Shunda keyin xafa bo'lib kelaman-da, Reginalik qattiq gapirmayman, Regina shunday qilibsan desa, keladi-da, oyjon, kechiring, boshqa unaqa qilmaysiz, xudo xohlasa katta qiz bo'lsam, faqat mendan rahmatlar olib kelaman, rahmatlar olib kelaman sizga deb quchoqlaydi. Keyin qolgan qizlar ham keladi-da, ayajon, biz qaraymiz, e'tibor beramiz, siz o'ylamang deb kuldirib, kulgiga olib ketadi. Keyin hammasi esimizdan chiqib ketadi. Keyin bizaga muzikalar bo'ladi, muzikalar qo'yamiz, keyin o'ynab nima qilib ketamiz. Lekin bilasizmi, hech narsani urushib, qo'rqitib hech narsaga erisha olmaysiz-da. O'sha narsaga hamma o'zimda ham bo'lish kerak. Masalan, men bularga mehr beryapmanmi? O'zimda ham mehr bo'lish kerak. Men ularga mehr bersam,
من اولاردن مهر آلا آلامن البته اگر اوکش کره بولادگم بسه اوکشت طلب کلش کره بولادگم بسه اوزم ده بولش کره اوزم یخش اوکوگم بولشم کره اوزم ده حرکت بوگم بولش کره که بول لرزن سوریست و شانم چون اوزیز ده همه نرسه آدم انسانه اوز ده بولش کره ده بولی من بیتاب بولدیس بولد هیچ بیتاب ما یو بزه بیتاب بولش که حقمز یو چونکه یت تا پرزندمز با الله که شکر یو بیتاب با مادم بالا جانلیم پرهتس بیتاب بولد یو بالا جانلیم بیت دست بیت اکل آگلر یو ده کوب راک مثلا که چهس اچ دوتلر ده تورب شان اسمه مهلی کم گردر یالغان کم گردر چین از تازه اصل دن لیمان قوشب خم مسیگه بیرب چکمه اچ دورت ده Bu vizilerin sırrı sınavatlardan faydalanırken sizde. Ata canım, ona canım. Veda taraflama kaynatta, kaynana, meleri. Cüneyem yaşını söyle bugün de. Ki, uşağın için hazır bize gel bu mesela bulanı. Hem nasıl uzunlu kızımdı. Uzunlu kızım bir gün repetitörge okul merkezi vardı. Ben beyde. Registan okul merkezi bu. Ki, familie, yani okulda uçuken gereken de okulçuyla bile tanışıyordu gereken de. Şimdi tanışıyordu gereken ki uzun Petrova familiyası. Şimdi okulda uçuyla tanışıyor için sonra geldi. Familie ne maddese Rahmatullayeva degan de. Keyin boshqalar biladiki uni Petrovaligini. San Petrovasan kelsa, yo'q men oilamni topdim. Men Rahmatullayevaman deganda, keyin ustozi o'sha gapga dedi, men dedi, chiqib ketdim, eshitolmadim. Shuni aytayapti-ku, ko'zi quvnab, ko'zida yosh bilan aytayapti. Sizga rahmat deb telefon qilib aytishdi. Keyin yo'q, xursand bo'ldim shunga ham. Mayli, bularni ko'proq plus taraflari ko'pdi, men shunaqa. O'shaning uchun bu qizlarim yaxshi. Allah sizga quvvat bersin. Menimcha, bilasizmi, mehr nuri yog'ilib turgan xonadonga kasallik ham kirmaydi. To'g'risi, hali hech qaysi yotib qolgani yo'q. Yaxshi, bitta ukol olgani yo'q. Men temperatura ham qilgan yo'q. Mana bemalol so'rashingiz mumkin. Issig'i chiqib yo yo'talib kasal bo'lib. Qoyilman, qoyilman. O'zim ham yotib qolgan. Ba'zi bir onajonlar. Qizimiz bor, yetti farzandimiz bor. Bilasizmi, bularni maktabidan chaqirishadi, universitetdan chaqirishadi. Keyin tugaraklarga boradi-ku, tugaraklarga chaqirishadi. Keling, bir kelib keting, yomon gap uchun emas, yaxshi gap uchun. O'shaning uchun biz yotib qolsak kim boradi? O'shaning uchun biz kasal bo'lish haqqimiz. Farangiz 15 yoshdaman. Maktab o'quvchisiman. Hozirda matematika va ingliz tilini o'rganyapman. Kelajakda men liboslar dizayneri bo'lmoqchiman. Liboslarni rasmini chizib va chiroyli liboslar yaratmoqchiman va chet ellarda o'qib, malakamni oshirmoqchiman. Hobbilarim sport, musiqa. Sport turidan taekwondo bilan shug'ullanaman. Men bilan taekwondoga Regina va Angelina birga boramiz. Bugun osh tayyorladim yangi yilga va singillarim yordam berdi. Menga osh qilish shoimni o'rgatganlar. Hamma opa singillarimni yaxshi ko'raman. Juda ham mehribon, juda ham yaxshi ahlimiz. Biz birgalikda darslar qilamiz va ovqatlar tayyorlaymiz. Birga bitta dasturxonda hammamiz ota-onamiz bilan ovqatlanamiz. Va parklarga boramiz, aylanishlarga, tog'larga birgalikda dam olamiz. Oilamiz bilan tug'ilgan kunlarni nishonlaymiz. Mani tilagim yangi yilda shu oilamiz bilan har doimgidek mana shunday ahil chiroyli yangi yilni kutib olaylik. Mana shu kelayotgan yangi yilda hammasini nima tilagi bo'lsa, iloyim amalga oshsin. Menga ko'pchilik bo'lgan yaxshi. Oilamiz katta bo'lgani yaxshi. Men yoshligimdan xohlardim. Masalan, oilada 4 kishi edik. Yangi yil bayramini
yoki boshqa bayramlarni ham bobomlarnikida, buvimlarnikida kutib olishi. Ketardik, ketaylik, ketaylik deb aytardim. Shu niyatim rostdan ham xolis bo'lgan ekan. Vot mana senga ko'pchilik bo'ldik. Mana shu niyatim xolis bo'lgan ekan, mana singillarim ko'paydi, ko'pchilik bo'ldik o'zimiz oilamiz ham. Juda xursandman. Hozir Regina, Farangiz, Soliha pianino chalishyapti. Singillarim musiqa chalishni o'rganishyapti pianinoda. Bugun yangi yilga tayyorlanamiz. Chiroyli dasturxon yozdik. Qozonda osh qilamiz, archalarni bezatdik, uyimizga yangi yil shukuhini kirishini kutmoqdamiz. Albatta, men minnatdorligimni bildirmoqchiman yurtboshimizga shunaqa zo'r sharoitlar qilib berganlari uchun. Juda ham minnatdorman ularga va Milliy gvardiya xodimlariga, boshqarma boshliqlariga. Milliy gvardiya xodimlari kelsa, bilasizmi, xuddi o'zimizni akamiz, adamiz kelgandek murojaat qilamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz deb rahmat aytaman shu bizga mana shunaqa yaxshi tushunib gapirganlari uchun. Endi hammaga ham shunda murojaat qila olmaysiz-ku. Ularni hammasiga minnatdorchilik bildiramiz. Xizmatlariga omad, jonlari sog' bo'lsin. Har doim bizni xursand qilib yursin. Kattakon rahmat yurtboshimizga, Milliy gvardiya xodimlariga, boshqarma boshliqlariga. Kirib kelayotgan 2024-yil hammamizga, bizni oilamizga ham fayzli, barokatli yil bo'lsin. Hammamiz sog' bo'laylik, hech qachon kasal bo'lmaylik. Hamma o'ylagan tilaklari amalga oshsin. Dasturxonga tayyorgarlik katta-yu, a? Bizda dasturxon oshga tayyorgarlik ketdi. Oshda tayyorgarligini Farangiz oshni ko'rib turganingizda Farangiz oshni boshladi. O'z bilasizmi, ko'p yordam bermoqchi bo'ldim, qarasam mendan yaxshi harakatlar. Ha, bular o'rgangan-da, boyagi 7 ta qizim bo'lgandan keyin o'shanasmi choyimni ham o'zim damlamayman. O'zlari piyolagami, kofelarimgacha damlab olib kelib beradi, ovqatlarimgacha o'zlari qilib berishadi. Yaxshi. 15 yoshli qizim Farangiz mana kuzatib turganingizdek, ko'rib turganlaringizdek, mana oshni boshlab yubordi. Keyin salatlarni Soliha qizim qilyapti. Keyin Soliha Yekaterinada aslasizmi? Millati rus, hozirgi kunda o'zimizni musulmon dinini qabul qilib, ismlarini Soliha deb o'zlari o'zini xohishi bilan o'zgartirdi. Sarvinoz, Angelina dasturxon tuzatishdi bular. Yangi yilga tayyorgarlik boshlandi, o'zi archalarni bezatishni boshlashdi. Sarvinoz, Angelina, Regina, hamma qizlarim archani bezatib tayyor qilib qo'yishdi. Menimcha yangi yil to'ppa-to'g'ri sizlarning uyingizlarning ostonasi keladi. Birinchi bo'lib. Xudo xohlasa. Yangi yil bir qanotida baxt, bir qanotida saodat, tinchlik, xotirjamlik olib kelsin siz oilangizga. Mana azizlar, bugungi ko'rsatuvimiz qahramonlarini ko'rdingiz, ularning ochiq chehralaridan bahramand bo'ldingiz, suhbatlaridan bahramand bo'ldingiz. Biz bu oilaga yaxshi niyatlar tilaymiz. Bu bolajonlar hademay albatta ajoyib ajoyib kasb egalari bo'lib yurtimizga xizmat qilishadi. Bunga sira shubhamiz yo'q. Ezgulik va misoli go'zal libos. Bu libos sizga ham juda-juda yarashadi. Xayr, sog' omon bo'ling.